Assalomu alaykum akademisyon. Xamsoya, yaxshimisiz? Qanday shomon ichirdi? O'tgan safar bir narsa qo'yib berdingiz, o'shani hamma hali ham og'zimda qopti. Bajonidil, bajonidil. Bu ko'rinmaysiz. Yo, baqvatrog'idan bo'lsin, ha? Yo'q, jondirdim, urildiman. Ha, unda gap yo, gap yo. Hop, mayli aka, pensiyon. Shoshmang, qo'shningjon, shoshmang. Siz bekorga kelmagansiz. O'sha dilingizdagi gapingizni gapirib keting. Men yer tagiga ilon qimillasa bilaman. Jo aytadigan gap hammasu. Mabodo to'y-poy qilsak. Uzoq qarindoshdan yaqin hamsoya yaxshi bo'ladi. Bilasiz-ku, magazinda aroq falon pul turadi. Shunga... Bo'ldi, bo'ldi, bu yog'i ayon. Hammasini tushundim. Ha. Avvalo to'y bilan sizni tabriklayman. Endi spirtga kelsak. Bizga muhayyo. Hammasini to'g'rilaymiz. Shunday zebo shishalarga qo'yib beraylikki, davlatnikidan farq qilmaydi. Rahmat. Salomat bo'ling. Hop, ketirik. Ozod, yaxshimisan? Yuribman, ko'lankangda. Ko'rinmay ketding. Shu odatingni yaxshi ko'raman, shilqimlikni bilmaysan. Haqqim bo'lganda-ku, chirmoqday yopishib olardim-a. Shunaqa degan. Ha. Hop. Aman bo'l, chirmoq, chao.